Diyeta. Bu so'z men uchun eng yomon ko'radigan so'zlarimdan bittasi, chunki biz ongimizda diyetaga o'tiring yoki diyeta qiling deganimizda juda ko'p cheklovlar ko'z oldimga keladi. Masalan, menga non mumkin emas, masalan, menga ma'lum bir mahsulotlar mumkin emas deb cheklovlarni bo'lishi. Hattoki men oldim keladigan patsientlarni bir turi bor. Atilabdan hamma narsa yeb keldim, sababi siz bugundan boshlab diyetaga o'tkazasam deyishadi. Afsuski, bu eng noto'g'ri yo'l. Chunki har qanaqa diyeta vaqtinchalik ishlaydi. 5 kun, 10 kun, 2 oygacha davom etishi mumkin. Undan so'ng baribir ham siz bu diyetangizni buzishga to'g'ri keladi yoki zerikasiz bu diyetadan. Shuning uchun avvalambor ongli ravishda ovqatlanishga o'tishni tavsiya qilaman. Masalan, keling tasavvur qilamiz, bu sizni tarelkangiz. Hozir shu tarelkaga aynan to'g'ri tarelka metodi bo'yicha mahsulotlarni joylaymiz. Yarmini 50% kletchatka tashkil qilish kerak. Kletchatkaga xom sabzavotlar, xom ko'katlar kiradi. 25%ni iloji boricha oqsil tashkil qilish kerak. Oqsilga bu go'sht mahsulotlari, tuxum mahsuloti, 25%ni murakkab uglevodlar tashkil qilish kerak. Murakkab uglevodlar bu don mahsulotlari, lekin men don mahsulotlarini iloji boricha cheklashni, murakkab uglevodlarga o'zida kraxmali kam bo'lgandan to'ldirishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Va bu tarelkangizda albatta foydali yog'lar bo'lishini ham esdan chiqarmasligimiz kerak.